tariximiz, oliyjanob mehnatkash xalqimiz bor. Bizni faol qo'llab-quvvatlayotgan aziz yurtdoshlarimizga rahmat aytmoqchiman. Yiqilsang qo'lingdan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Hamrayeva Nargiza Ziyavuddinovna eng ulug' ustoz ko'krak nishoni medali bilan taqdirlanadilar. Marhamat. Marhamat, ularni ham taklif etamiz. Muborak bo'lsin. Yana bir bor muborakbod etamiz, tabriklaymiz. Birinchi oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan. Yiqilsang qo'lingdan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Bugun sizning yo'lingizga gullar poyandoz. Bugun dillar siz tomonga etmoqda parvoz. Sha'ningizga qancha ta'rif tahsin aytsak oz. Sizga barcha ehtiromlar, gullar e'zozlar. Bugun sizning yo'lingizga gullar poyandoz. Bugun dillar siz tomonga etmoqda parvoz. Sha'ningizga qancha ta'rif tahsin aytsak oz. Sizga barcha ehtiromlar, gullar e'zozlar. Bayramingiz muborak aziz ustozlar. Hamisha sog'-omon bo'ling aziz ustozlar. Bayramingiz muborak aziz ustozlar. Hamisha sog'-omon bo'ling aziz ustozlar, ustozlar. Siz vatanning taqdiriga mas'ul insonsiz. O'z kasbiga doim sodiq fidoi jonsiz. El yurtga tayanch bo'lgan chin qahramonsiz. Sizga barcha ehtiromlar, gullar e'zozlar. Siz borsizki yashnab turar bu chaman bog'lar. Shogirdlarning kamolati ko'nglingiz chog'lar. Xalqim bugun mehr bilan sizni ardoqlar. Sizga barcha ehtiromlar, gullar e'zozlar. Hamisha sog' omon bo'ling aziz ustozlar. Bayramingiz muborak aziz ustozlar. Hamisha sog' omon bo'ling aziz ustozlar, ustozlar. Bayramingiz muborak aziz ustozlar. Hamisha sog' omon bo'ling aziz ustozlar. Bayramingiz muborak aziz ustozlar. Hamisha sog' omon bo'ling aziz ustozlar, ustozlar. Ilmu tafakkurdan dilga yo'l ochgan, qalblarga beminnat mehrini sochgan, go'yo quyosh tafti yuziga kuchgan, siz sabab har mahal baland parvozim, baxtimga bor bo'ling aziz ustozim. Shogirdlar kamolin o'ylab tunu kun, halovat bilmasdan bag'rin etib xun, kelajak avlodning taqdiri uchun jonini ayamagan bo'lganda lozim, baxtimga bor bo'ling aziz ustozim. Insonga duch kelgay turfa xil yo'llar, gohi tog'lar oshsa, goh kechar cho'llar. Ba'zan ta'qib etsa chaqmoqlar, do'llar, hech vaqt adashmagay aql tarozim, baxtimga bor bo'ling aziz ustozim. Quyoshdek yo'llarim yoritguvchimsiz, ilm ziyo nurlarin taratguvchimsiz. Buyuklarning buyugi aslida sizsiz, bizlarga baxsh etgan bahoru yozim, baxtimga bor bo'ling aziz ustozim. Kim uchun dunyoda shuhrati aziz, kimgadir haq yo'lda zahmati aziz, siz uchun el yurtning rahmati aziz. Mudom baland erur sizga e'zozim, baxtimga bor bo'ling aziz ustozim. Marvarid.net super portal. Jannatni bag'riga yashirgan gulim, do'zaxda tillari kuymas bulbulim, bolasin quchganda chekingan o'lim, dunyo ichra o'zing dunyosan ayol, yolg'onlar to'qishar butun chiqasan, haq so'zdan goh bag'ri tutun chiqasan, jannatidan goh o'tin chiqasan, dunyo ichra o'zing dunyosan ayol, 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 zaminga nur qo'ygan samosan ayol, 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 har kim kuylay olmas navosan ayol, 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 zaminga nur qo'ygan samosan ayol, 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 har kim kuylay olmas navosan ayol. Ko'zing qonin ichib sarxush kularlar, kularlar ustingdan to'yib kularlar, so'ngra tizzangga bosh qo'yib o'larlar, ne tilsimsan balki ro'yosan ayol, ko'zing qonin ichib sarxush kularlar, kularlar ustingdan to'yib kularlar, so'ngra tizzangga bosh qo'yib o'larlar, ne tilsimsan balki ro'yosan ayol. Har kim kuylayolmas.